Har qanday yuksalish ishonchli tayyorgarlikdan boshlanadi. Shunchaki yugurish emas, bu maqsad sari yo'l. To'g'ri tayanch esa kelajakni o'zgartiradi. Bugun bizda o'qigan yigit ertaga iqtisodiy yechimlarni yaratadi. Bugun bilim olayotgan qiz ertaga jamiyatga ilhom bag'ishlaydi. Biz ularni kuchli nazariya, amaliy tajriba va global qarash bilan tayyorlaymiz. Shunchaki diplom emas, natija uchun. Shunchaki auditoriya emas, hayotga tayyorlaydigan muhit uchun. 40 ga yaqin yo'nalish, yildan yilga oshib boruvchi grant, iqtidorli talabalar uchun stipendiyalar, xalqaro universitetlar bilan o'zaro ta'lim almashinuv dasturlari. Barchasi Iqtisodiyot va pedagogika universitetidagi ta'lim imkoniyatlaridir. Iqtisodiyot va pedagogika universiteti yuksalishga tayyor bo'lganlar uchun.